Hijobingizga kim засос qo'ydi? Tashag'imda emasmi? Bu засос emas, bu xol bu. Kallangizga uray sizni. Eshitdingizmi? Meni bo'ynimga засос qo'yadigan hali tug'ilmagan. Maylimi? Men umrim bino bo'lib bo'ynimda засос bilan yurmaganman. Opa, qon to'xtadimi, dedi. Yo, siz yalayotganda qon bormidi? Ha? Ko'rishsak, men sizni amizga засос qo'yaman, deydi. Iya, долбоёб ekansan. O'l, yalaqa. Yo'qol. Men yalaqlarga qiziqmayman. Tur, yo'qol. Ko'zim ko'rmayapti lekin. Sizlarni. Unda odobli bo'lib gapirib turay. Yaxshimisiz, deb. Mana shunaqa qiladi qizlar. Begona bola kirsa. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz, deb. Esli bo'lib o'tirib turadi, пока chiqib ketmaguncha.